Agar to'xtovsiz shunaqangi qo'rqinchli multiklar yoki videolar chiqishini xohlasangiz, videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Albatta, fikringizni kommentariyada yozishni ham unutmang. Uning yuzini ilgari ko'rgansiz. Ehtimol uyqu falajining og'ir holati paytida. Tashqi ko'rinishi har safar biroz farq qilishi mumkin, ammo ba'zi belgilari doim mavjud. U keksa odamga o'xshaydi. Uning tegishi yo'lidagi hamma narsani yemiradi. U o'ljasini hazm qilish uchun jirkanch, qora shilimshiq modda hosil qiladi va u chiriydi. Ko'rinishidan qat'iy nazar, u doim parchalanish bosqichida. Kulrang teri, suyakdan ko'chgan ko'zlari, xira, ammo yovuz, keng og'iz tishi, vahimali jilmaygan. Bu mavjudotni tutish juda qiyin. Yemiruvchan xossalari qattiq jismlarga singib ketish va o'z o'lchamiga g'oyib bo'lish qobiliyati uni xavfli va kutilmagan tahdidga aylantiradi. Chirishning hidi va atrofdagi yuzalarda ko'zga tashlanadigan yemirilish belgilari. Chol ularni chirigan qo'llari bilan ushlab, og'riqli dahshatli o'limga sudrab ketishdan oldin insonni faqat bir ogohlantirish oladi. Bu ularni og'riqli dahshatli o'limga olib ketadi. Eng dahshatli savol, u qayerdan paydo bo'lgan? 2000-yil Dr. Robert Scranton va uning rafiqasi Dr. Anna Lang SCP fondidan Site-120 ning bosh tadqiqotchilari. Baxtli turmush davomida ular Lang Scranton stabilizator deb nomlangan erta prototip haqida langar qurilmasi ustida ishlamoqda. Ofisda ko'p kechalar ishlash va nazariyani qayta ko'rib chiqishdan so'ng u nihoyat sinovga tayyor. Dr. Scranton Reality Lab A'da turibdi. Dr. Lang yaqin xonadan kuzatmoqda. U har safar LSS ni sinaganida qilgan ishini takrorlab, tugmachalar va richaglar qatoridan yurib, har birini bosib va burib qo'ydi. Kichkina qizil chiroq mikrofon uning har bir so'zini yozayotganini bilardi. To'satdan yerning chuqur qismidan past gumburlagan ovoz eshitildi. Oyoq ostidagi yer silkina boshladi va Dr. Scranton qoqilib muvozanatini yo'qotdi. Yer silkinib larzaga keldi. U LSS-2 silkinayotganda qismlari sinib tushayotganini eshitdi. Yaqinda Dr. Lang monitori o'chadi. Zilzila xavfsizlik tizimini ishdan chiqardi. Tez orada hamma narsa dabdala bo'ladi. Robert! U baqirib eshikka yugurdi, erini polda ko'rishdan qo'rqib. Ammo ular xonadan hech nima topolmaydilar. To'g'rirog'i butunlay bo'sh emas, xona to's-to'polon, asboblar sochilib yotibdi. Kuygan plastik hidi bor, ammo Lang Scranton Scrambler'ning boshqaruv paneli va Dr. Robert Scranton hech qayerda topilmadi. Dr. Lang to'satdan bo'sh xonada tiz cho'kib, umidsizlik bilan polga uradi. U qayerga ketdi? U baqirdi, lekin albatta javobni hech kim bilmaydi. Hech kim o'ylaganini aytishni xohlamaydi. Qayerda bo'lmasin, Dr. Scranton ehtimol vafot etgan, ehtimol uzoq vaqt oldin ketgan va qaytib kelmaydi. Ammo hech kim buni ovoz chiqarib aytmaydi. Ular keyingi 5 yil, 11 oy va 21 kun davomida shuni o'ylashadi. Vaqt o'tadi va ko'pchilik Dr. Robert Scranton haqida unutadi. Albatta, Dr. Anna Langdan tashqari hamma. U umidini yo'qotmadi. Sevgisi boshqa dunyoda tirik ekaniga ishonadi. Bir kuni u uyg'onadi. 2005-yil 23-dekabr vaqti. Oddiy kun, faqat bayramlarga yaqinligi uni bezovta qiladi. Ammo kunning o'rtasida kutilmagan hodisa yuz beradi. LSS boshqaruv paneli Reality Lab A'da qayta paydo bo'ladi. Lekin u hech kim oxirgi ko'rganidek emas. U noma'lum organik modda bilan qoplangan. Qon, qusish va chirishning hidini taratadi. Hamkasblari uni himoyalashga urinayotganda Dr. Anna Lang erining taqdirini bilish umidida hududga kirib boradi. Himoya maydoniga kirgach, u dahshatni yashira olmaydi. Yo Xudo, bu nima, bularning barchasi nima o'zi? Nima? Bu, yo Xudo, Robert. Bu senmi? Iltimos, yo'q, sen bo'lmagin. Robert, men o'ylagandim, bu qanday bo'lishi mumkin? Hamkasblari uni to'xtatishga urinishmoqda, biroq u Lang Scranton stabilizatori interfeysiga tegib, uni qayta hayotga qaytardi.
Hali ham ishlayapti. Qandaydir yo'l bilan hali ham ishlayapti. Menga 2-yanvarda bo'lgan barcha voqea tarixini aytib ber. Mashina undan parolni so'radi va u javob berayotganda ovozi titraydi. Parol, Anna Babanna. Parol qabul qilindi. Qayta ishlamoqda. Mashina javob berdi. Kechirasiz, 2000-yil 2-yanvar uchun audio jurnallar yo'q. Dr. Scranton ovoz tanib olish orqali 2000-yil 13-yanvar kuni jurnallarga kirishgan. Anna mashinaga qo'llarini urib, "Endi tingla, jin ursin, tingla" deb qichqirdi. Uning tadqiqotchisi unga materialga qo'li bilan tegmaslik haqida ogohlantirdi, biroq u eshitmadi. U juda baland ovozda qichqirardi. "Bu yerda juda ko'p qon bor, juda ko'p. Azizim, yaxshimisiz? Qayerga borgansiz?" "Yo Xudo, yo Xudo." Kichik metal narsa polga tushib, balchiqda yo'qoldi. U uni olib xalatiga artdi va yorug'likka tutdi. U buni qayerda bo'lmasin tanirdi. Uni hayotining eng baxtli kunida sevgilisining barmog'iga taqqandi. Bu Robertning nikoh uzviga edi. Buni anglab tizzalari bukildi, yerga yiqilib boshi polga urildi. Hamkasblaridan biri darhol harakatga tushdi. "Bu doktor Matthew Sanker, Reality Lab Adan xabar bermoqda. Bu yerda zudlik bilan yordam kerak." Doktor Lang o'ziga kelgach, boshqaruv paneliga kirishni talab qildi. U audio yozuvlarni birma-bir tekshirib, eriga nima bo'lganini aniqlaydi. Qurilma ishga tushdi. Yo'qotgan sevgilisining ovozi eshitildi. Ismi Robert Scranton, yosh 39 da, tug'ilgan sana 19-sentyabr 1961-yil. Sevimli rangi ko'k, sevimli qo'shig'i ibodat bilan yashash, rafiqasi Anna. Uning yashil ko'zlari bor va uning ko'z oynagi ham. Men uni juda yaxshi ko'raman. U bu oddiy haqiqatlarni kunlab o'ziga takrorlardi. Boshqaruv paneli ovozini ilg'ayotganini sezmay, "Ismim Robert Scranton. Men Robert Scranton, Foundation Site 120 ning sobiq tadqiqotchisiman. Bu bilmayman, aslida eslay olmayman. Taxminan 10 kun bo'ldi, lekin qila olmayman. Men ilojim yo'q. Meni birov eshityaptimi?" "Yo Xudo, bu yerda kimdir bormi?" Men bilmayman. Bu yerda aniq hech kim yo'q. Hey, kim bor? Hey, kim bor? Ha, bu yerda hech kim yo'q. Hey, kim bor? U vaqtni iloji boricha kuzatib borishni boshladi. 2 hafta, 3 kun, 7 soat, 58 daqiqa. Yo Xudoyim. Jamg'armada Dr. Scranton qayerdaligini ozgina bilib, xodimlar qutqaruv ishlarini amalga oshirishga harakat qilishdi. MTF guruhiga Lang Scranton stabilizator nusxasi bilan tajribani takrorlash buyurildi. Natijada 3 ta odam o'ldirilgan, portlash sodir bo'ldi. Katta olimlar SCP-343 ga, ba'zilar iblis deb ataydigan kuchli reallik o'zgaruvchiga murojaat qilishdi. Dr. Scrantonni topish haqida ma'lumot olish umidida. U endi hammamizdan tashqarida. Men chindan ham chuqur afsusdaman. Anna yomon tushlar ko'ra boshladi. U to'shakda ag'darilib, sevimli Robertini zulmat yutgan ko'rinishlardan azoblanardi. Uning tushlarida g'alati bir sharpa paydo bo'la boshlaydi. Dahshatli chirigan yuzli odam. U kechasi yonidagi stolga qaradi. Soatdagi raqamlar xira ko'rinardi. U yerda saqlangan o'zi va Robertning surati. Rasmda nimadir noto'g'ri. Uning yuzi bilan noto'g'ri. Bu o'sha dahshatli chirigan odammi? U qichqirdi va ko'zlarini yumdi. Ularni ochganda surat yana normal holatda. U juda ham qattiq yig'lar edi. Bu shunday davom etishi mumkin emas. Bu joy, bu qandaydir reallik bo'shlig'i. Menimcha, agar e'tibor bermasam hammasi joyda. Lekin yuzim g'alati jimirlab turibdi. 2 oy u 15 kun. Anna dahshatli haqiqatni qabul qila boshladi. U Robertni qayta ko'rmasligi mumkin. Bu behuda umidga yopishish uni halok qilmoqda. U buni ishda o'ziga qayta takrorlayverdi. Robert Scranton o'ldi. Robert Scranton o'ldi. Robert Scranton o'ldi. Bir kuni hamkasbi uning pichirlashini sezib gap boshladi. Robert yo'qolganiga yillar bo'ldi. Yana birov bilan gaplashishning nima zarari bor? U hatto kulib yubordi. Lekin qahvaga taklif etilgach,
Robert qorong'ulikda qichqirgani esiga tushdi. Chirigan yuz, tirjayganini ko'rib, hojatxonaga qayt qilgani yugurdi. Yuzimdagi jimirlab turish kuchaydi. Shu yerda uxlasam edi, lekin bu qulaylik jonga tegdi. Bardosh bera olmayman. Transhe oyog'i, snaryad shoki. Bu yerda do'zax ham rohat bo'lardi. Menga qaraydigan askarlar meni kapral deb chaqirardi. Bu yerda nima bo'layotganini bilmayman deb o'ylash qanday ahmoqlik. Bu yerda nima bo'layotganini hech kim bilmaydi. Anna buni uning ovozidan sezdi. U charchamoqda. Anna his-tuyg'ulari so'nayotganini sezib, xavfli topshiriqlarni qabul qildi. U SCP-682 ishi ustida ishlaydi. Behuda yo'q qilish usullarini o'ylaydi. U SCP-939 bilan vaqt o'tkazadi. Ular Robert ovozini taqlid qilgunicha. U SCP-280 bilan ishlaydi. Qo'rquvni his qilmay unga yaqinlashadi. Eng yomon narsa allaqachon sodir bo'lgan. Endi u shunchaki kutmoqda, vaqtni o'tkazmoqda. U kelajakdagi dahshatlardan bexabar. To'g'risi u bu zerikarli hayotdan va dahshatli hayotdan juda ham charchagan. Faqatgina yashab yuribdi xolos. Menga yaqin qorong'u joyda shivirlashlar eshityapman. Kalamushlar men bilan gaplashayotganga o'xshaydi. Qizig'i, askarlarim meni telba deb o'ylasa kerak. Buning nima ahamiyati bor? Bu telba joy, telba davr, telba odam bunday davrga eng mos keladi. Kecha ko'plar hujumga o'tdi. Pulemyot o'tida qirilib ketdi. G'alati, shunday paytda kulganman. To'g'rimi? Bu kulishim to'g'rimi? Juda kulgili edi. Balki bu ruhiy xastalik, jismoniy kasallik bilan bog'liqdir. Bu bo'layotgan narsalar juda ham g'alati. Burun qonashi va qusish holatlari, g'alati qora suyuqlik tekkanda ozgina nordon, lekin shunday lazzatli, juda qiziq. Askarlarim menga kasal ko'rinishimni aytishadi. Go'yo bu ahvol yaxshidek. Balki kechasi ularning xonasiga kirib, ko'ngillarini ko'tarishni o'rgatarman. Hech biri endi kulmaydigan bo'ldi. Men esa doim kulib yuraman. Bu qo'rqoqlarga ham kulishni o'rgataman. Ha, bu yaxshi fikr. Hammamiz kulishimiz shart. Ha, endi barchasi kuladi. Anna u ko'proq yozuvlarni tinglab, bu endi u emasligini tushunadi. U bilgan odam emas, endi u boshqacha narsaga aylangan. Anna bu bo'layotgan voqealardan juda ham zerikdi. Boshqalar hammasi o'lgan. Ularni o'ldirish og'ir ish bo'ldi. Men ularni xandaq bo'ylab ta'qib qildim. Ularning mayda o'qlari menga ta'sir qilmadi. Hatto ular otgan pulemyotlarni ham ba'zilari menga ta'sir qilmadi. Voy, yo'q. Yo'q. Yuzlaridagi ifodani ko'rsangiz edi, meni ko'rib qanday baqirishdi. Yaqinlashganimda qo'rquvlarini his etish qanday zavq berar edi. Ular meni ko'rganida juda ham qo'rquvga tushib, mana shunday deb baqirardi. Sen nimasan, dahshatli chol. Men ularga o'zimni ko'rsatdim. Endi devorlardan o'ta olaman, xohlagancha ko'ngil ochaman. Ha. Endi menga hech narsa ta'sir qilmaydi. Men esa hammani xafa qila olaman. Urush tugagach uyga qaytaman. Sevgilim oldiga boraman. U meni kutayotganini bilaman. Uni ko'rishni intizorlik bilan kutyapman. Uning go'zal yuzini silab, erkalab, uni sog'inganimni aytaman. Ha, u ham meni sog'ingan bo'lsa kerak. Uni yuzini siypalayman. Uni juda ham sog'indim. Sevgilim Anna sevgilisini shunday siniq holatda butunlay o'zgargan holda eshitish bu uning uchun juda og'ir. Ammo ish doim uni chaqiradi. U har kuni qaytadi. Bir kuni kechasi u kech o'tirib hujjatlar to'plamini ko'rib chiqayotganda g'alati ovoz eshitadi. G'alati tovush, tomchi. Orqasida polga qalin narsa tomchilab tushmoqda. Chirik hid burnini to'ldirib, ko'nglini aynittirdi. U o'girilib SCP-106 bilan yuzma-yuz keldi. U polga qaradi. Shilimshiq tomchilatib tekkan hamma narsa chirib ketardi. U qo'lini cho'zib, uni ushlashga intildi. U qutuldi, lekin uning tegishi xalatini eritib terisiga o'tish xavfini tug'dirdi. Bu paytda u go'yo uni tanigandek tikilib turardi.
Anna baqirib laboratoriyadan iloji boricha tez chiqib ketdi. Qo'riqchi yordamga keldi. Cholga o'q uzdi, ammo o'qlar ta'sir qilmadi, hatto sekinlashtirmadi. Chol qurolni soqchidan tortib oldi. Metal uning qo'lida zanglab, egilib, erib ketdi. So'ng u qo'riqchining yuziga o'zining yemiruvchi qo'lini tekkizdi. Anna bu manzaradan dahshatga tushib qichqirdi, ammo yordam bera olmadi. U faqat yugurishi va maxluq uni tutib olmasligiga umid qilishi mumkin. U iloji boricha tez yugurardi, lekin yoshi o'tgan, ko'p o'tirgani tufayli mushaklari qotib qolgan. Oyog'i noto'g'ri burchakda yerga tegib qoqilib yiqildi. U o'rnidan turdi, lekin atrofga qarasa nimadir juda g'alati. Atrof muhit o'zgarib ketgan. Bu tashkilot binosi, lekin aynan o'zi emas. Go'yo kimdir binoni xotiradan qayta qurgan. U barcha tafsilotlarni eslay olmagan. Keyin Anna yana o'sha tovushni eshitdi. Tomchi, tomchi, tomchi. U shu yerda, u aylanadi va o'sha dahshatli yuz unga juda yaqin turardi. U titrab orqaga chekinayotganda maxluq to'satdan gapirdi. Anna. U o'lishi muqarrarligini aniq bildi. Robert Scranton bo'lgan maxluq qo'lini cho'zib Annaning yuzini siladi. Terisi eriy boshlaganida Anna qichqirdi. Maxluq uni o'pdi, ichini mumday eritib yubordi. Ikki sevishganlar yana bir tanu bir jon bo'ldi. Salom, sizlar bilan Doktor Bilol. Kanalimga obuna bo'ling. Bundan oldingi SCP-096 qayg'uli tarixini tomosha qiling. Kanalimizga obuna bo'ling. Bizda sizlar uchun dahshatli hikoyalar.